balki bu baribir noto'g'ri qaror. Bu bizning qarorimiz emas. Bu odamlarning qarori. Ularni bu yo'ldan qaytarishimiz kerak. Endi juda kech. Bormizmi, yo'qmizmi? Endi ularga baribir. Ularning hayotiga begonamiz. Muammo bizlarda emas, odamlarda. Muammo odamlarning boshlarida. U yerda esa biz uchun joy yo'q. Bo'ldi endi. O'zingni qiynama. Lekin meni hali hech kim o'qigani yo'q. Bunaqalar oramizda millionlar. Baribir urinib ko'rish kerak. To'xta, shoshma. Keyin kech bo'ladi. Iltimos, o'tkazmang. Marhamat. Kelingsa. Biz ham kiraylik. Xo'sh. Tezroq yo'llaring. Tezroq bo'linglar, bizga ham navbat kelsin. Navbatdagisi. Birinchi qator ikkinchi joyga marhamat qiling. Rahmat. Birinchi qator birinchi joy sizga muntazir. Rahmat. Marhamat. Menga tegishlilarni tezroq o'tkazib yuboring. Albatta. Marhamat, kiringlar. Marhamat. To'xtang, sizga kirish mumkin emas. Nega endi kirish mumkin emas? Negaki siz ro'yxatda yo'qsiz. Odam o'zini uyiga ham ro'yxat bilan kiradimi? Tushunmadim. Bu meni uyim. Men o'z uyimga kirmoqchiman. Ichkarida meni do'stim kutyapti. Biz uyni hamma keraksiz narsalardan tozalashimiz kerak. Keyin oilamni ham qaytarishim kerak. Qoching, yo'limni to'smang. Afsusdaman. Endi siz ham, oilangiz ham ichkariga kira olmaysiz. Bekorlarni aytibsiz. Do'stim ichkarida. Men va oilam ham albatta uning yonida bo'lamiz. To'xtang, nima qilyapsiz? Uni do'stini oldiga kuzatib qo'yinglar. Qani yo'qolinglar. Mana seni do'sting. Seni ogohlantirgandim. Sen kimsan? Yo'q, kerak emas. Endi men ham nega ularni ichkariga kiritding? To'xtatib qolishga bir o'zimning kuchim yetmadi. Nega meni yordamga chaqirmading?